Orqamdan nimadir yorib kirayotganini his qildim. Og'riq borgan sari kuchaydi. O'zim xohlamagan holda baqirib yubordim. Lekin tut chakalakda hech kim meni eshitmasdi. Salom do'stlar. Bugun sizlarni sevgi va ehtirosga to'la, yuraklarni qizdiradigan bir hikoya kutmoqda. Agar siz ham muhabbatga ishonadigan bo'lsangiz, albatta biz bilan qoling. Bahor oqshomi edi. Shahar chetidagi eski xiyobon yana yashil libosga burkangan, daraxtlar orasidan esayotgan mayin shamol gullarning hidi bilan aralashib havoni to'ldirardi. Xuddi tabiatning ozi muhabbat haqida kuylayotgandek tuyulardi. Shu xiyobonda ikki inson, Dilnoza va Jamshid uchrashishardi. Ularning hikoyasi juda oddiy boshlanganday bo'lsa-da, yurakdagi hislar uni sehrli va unutilmas qilar edi. Dilnoza ko'chalardan tez yurib keldi. Yuragi allaqachon tez urardi. Chunki Jamshidni ko'rishi bilan uning ko'zlari yonib ketishini, butun olam unut bo'lishini bilardi. Jamshid esa allaqachon daraxt tagida kutib o'tirgan, uni uzoqdan ko'rib jilmaydi. Dilnozaning uzun sochlari shamolda hilpirab, yuzini yanada go'zal ko'rsatardi. "Nihoyat keldingmi?" dedi Jamshid jilmayib. "Uyingizdan xiyobongacha uchib keldim", dedi Dilnoza hazil aralash. Ular bir-biriga qarashgan zahoti vaqt to'xtaganday bo'ldi. Shunchaki ko'zlar orqali aytilmagan gaplar, yurak orqali uzatilgan so'zlar oqib o'tdi. Jamshid qo'lini cho'zdi, Dilnoza esa tortinchoqlik bilan bo'lsa-da qo'lini berdi. Shu payt yuraklarining urishi bir xil ohangda eshitilayotgandek tuyuldi. Yo'lak bo'ylab yurarkan, ularning suhbatlari tobora yaqinlashib borardi. Avval oddiy mavzular haqida gapirishdi, keyin esa orzular, ichki kechinmalar haqida. Dilnoza gohida boshini egib, ko'zlarini yashirar, ammo Jamshid unga qaraganida qizning yuzlari qizarib ketardi. Bu qizil rang uning yuragida alangalanayotgan ehtirosning belgisi edi. Jamshid asta-sekin gaplarini mayinlikka burdi. "Dilnoza, seni ko'rsam, xuddi atrofdagi hamma narsa jim bo'lib qoladi. Sen bilan gaplashsam, hatto o'zimni unutaman." Dilnozaning yuragi hapqirib ketdi. U ham shu tuyg'ularni his qilardi, lekin tilga chiqishga uyalar edi. Ammo Jamshidning samimiy so'zlari uni qo'rqitmas, balki yanada o'ziga tortardi. Shu topda shamol yana kuchaydi, daraxt barglari shitirlab, go'yo ularning muhabbatini qo'llab-quvvatlayotgandek tovush chiqardi. Jamshid to'satdan to'xtadi. Dilnoza unga qarab hayron bo'ldi. Jamshid qizning qo'lini yanada mahkam ushlab, mayin ovozda dedi: "Senga aytadigan gaplarim ko'p, lekin ularni so'z bilan emas, yurak bilan tushuntirmoqchiman." Dilnoza bir zum jim bo'lib qoldi. Uning lablari qaltirardi. Shu lahzada u ham yuragining ovozini eshitdi. Bu ovoz unga ishonganingda yutqazmaysan derdi. Jamshid asta-sekin unga yaqinlashdi. Dilnoza ko'zlarini yumdi. Ularning lablari uchrashdi. Bu birinchi bosa edi. Ammo unda shunchalik kuch, shunchalik iliqlik borki, go'yo butun olam o'zgarib ketdi. Dilnoza bosa davomida o'zini osmonlarda uchayotgandek his qildi. Jamshid esa qizning titragan qo'lini silab, uni yanada o'ziga yaqinroq tortdi. Bosadan keyin ular jim bo'lib qolishdi. Lekin bu jimlikda yuzlab gaplar yashirin edi. Dilnoza o'zini qo'llarida xavfsiz his qilar, Jamshid esa uni hech qachon qo'yib yubormaslikka qasam ichayotgandek edi. Tun sekinlik bilan cho'ka boshladi. Xiyobon chiroqlari yonib, atrofga iliq yorug'lik tarata boshladi. Ularning soyasi bir-biriga qo'shilib, xuddi ikki qalbning qo'shilgani kabi ko'rinardi. Jamshid asta qo'lini Dilnozaning yelkasiga qo'ydi. Qizning yuragi qinidan chiqib ketay deb urardi. Shu payt u hayotida birinchi bor chin muhabbatning qanday bo'lishini anglab yetdi. Bu shunchaki gap emasdi, bu hisni tananing har bir hujayrasi his qilardi. Dilnoza asta pichirladi: "Men sendan qo'rqmayman, hatto butun dunyo qarshi bo'lsa ham." Jamshid qizni mahkam bagriga bosdi. "Men seni himoya qilaman. Hech kim bizning oramizga kira olmaydi." Shu payt ularning ko'zlaridan yosh chiqib ketdi. Bu baxt yoshlari edi. Ular bir-biriga shunchalik yaqinlashdiki, hatto nafaslari bir-biriga aralashib ketdi. U kecha ular xiyobonda uzoq vaqt qoldi. Qadam tovushlari, shamol ovozi, daraxtlarning shitirlashi, barchasi muhabbat kuyi edi. Dilnoza va Jamshid uchun dunyo o'zgarib ketgandi. Ularning yuraklari bir-biriga qulflandi. Oradan kunlar o'tdi. Ularning uchrashuvlari yanada ehtirosli va romantik bo'la boshladi.
Har safar bir-biriga yaqinlashganda ularning ko'zlarida alangalar yonardi. Jamshid har safar qizning yuziga qarab, uning go'zalligidan hayratda qolardi. Dilnoza esa Jamshidning qo'llarida o'zini malika kabi his qilardi. Bir kuni yomg'irli kechada ular yana uchrashishdi. Ko'chadagi yomg'ir tomchilari yerga urilib, qo'shiqqa o'xshash tovush chiqarardi. Jamshid shoshilib qizni soyabon ostiga oldi. Lekin bu safar ular o'zlarini tiyib tura olmadilar. Soyabon ostida yana bosa olishdi. Yomg'ir ularni yanada yaqinlashtirganday bo'ldi. Dilnoza Jamshidning quloqiga sekin pichirladi. Men seni hech qachon unutmayman. Sen mening hayotimdagi eng katta mo'jizasan. Jamshid esa uning so'zlarini lablari bilan muhrladi. Ularning muhabbati kun sayin kuchayib bordi. Har bir uchrashuv, har bir nigoh, har bir teginish ularga yangi kuch berardi. Dilnoza endi har tong Jamshid haqida o'ylab uygonar, kechqurun esa u haqida orzu qilib uxlar edi. Jamshid ham shunday edi. Ularning orzulari, yuraklari va ruhlari birlashgan edi. Bu hikoya oddiygina uchrashuvdan boshlangan, ammo ehtiros va muhabbat bilan to'lgan hayotiy voqea haqida edi. Dilnoza va Jamshid sevgi orqali nafaqat bir-birlarini, balki o'zlarini ham qayta kashf etishdi. Ularning muhabbati ularga kuch, ishonch va baxt baxsh etdi. Sevgi bu faqat so'z emas. U butun hayotga rang beruvchi, yurakni tebratuvchi, hayotni mazmunli qiluvchi sehrdir. Dilnoza va Jamshid buni his etib bo'lishdi. Endi esa ularni kelajakda yana ko'plab ehtirosli, romantik, baxtli kunlar kutardi.